Koreyada men o'zimning shaxsiy magazinimni ochdim desam ishonmaylar. Bu magazin Koreyada sotuvchisi yo'q magazin. Ya'ni bu yerdan xohlagan narsangizni olasizda. Mana shu apparat orqali shishakni bosasiz, bu yerda skaner qilasiz va kartangizni qilib narsangizni olib chiqib ketsangiz bo'laveradi. Bu yerda sizga hech qanaqa xizmat ko'rsatadigan sotuvchi yo'q. Ya'ni sotuvchisiz magazin. Bu magazinda nimalar bor degan bo'lsangiz, asosan shunaqa shirinliklar sotishadi, suvlar sotishadi. Sotishadi emas, turadi, sota olasiz. Chunki bu yerda sizga sotadigan odamlar yo'q. Asosan bu yerda marojnalar juda ham katta assortimentga ega. Har xil marojnalar bor. Bu yerda musulmonlar kirgandan keyin buni tarkibida bir qator ko'rib qo'yish kerak, chunki har xil narsalar qo'shilgan bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun ko'pincha qarab olamiz. Lekin assortiment juda ham ko'p, narxlari ham Piyonijoga qaraganda ancha arzon bo'ladi. Har bitta shaharda bitta eng kamida shunaqa sotuvchi magazin bor. Agar haligacha kirmagan bo'lsangiz, kirib ko'rishingizni tavsiya beraman, chunki bu yerda unga yoz kelyapti, marojniyning sezon kelyapti. Bu yerda marojniy juda ham arzon bo'ladi. Undan tashqari shirinliklar ham anchagina Piyonijoga qaraganda arzonroq. Kirib ko'rishni tavsiya beraman. Misol uchun buni ko'radigan bo'lsak, 600 donagan. Bu mana bu joyda yangi kelganlar uchun bitta ma'lumot o'rg'atib ketaman. Mana shu joyda yozib qo'ygan bo'ladi, buni ichiga nimalar qo'shilganligini. Agar koreys tilini bilmaydigan bo'lsangiz, bemalol Google переводga urib turib, nima qo'shilganini bilib olsangiz bo'ladi. Shunga qarab bemalol olsangiz bo'ladi. Masalan, mana shu marojnada shunaqa yomon narsa bemalol olsangiz bo'laveradi. Lekin ko'p marojnalarga men o'zim ko'rganman, qo'shib qo'yishadi shunaqa. Cho'chqa yog'lari, hayvon yog'i qo'shiladi, masalan. Ko'p shirinliklardan shunaqa har doim olayotgan narsangizni tarkibiga qarab olishingizni maslahat beramiz. Sizda doim imkoni bor. Buga kirganlar har doim imkoni bo'ladi. Masalan, meniki. Sizniki? Mana shuni olaman. Hop. Oreomi? Oreo demang. Oreomi? Oreo. Tushunmaymikan? Shunaqa ekan. Buning ichida ham mana yomon narsa yo'q, bemalol olib yesanglar bo'laveradi. Benim siz optimiz, o'zga tanlaysiz. Nollilar bo'ladi. Nollilar bu yoqda. Okey. Sotuvchi magazinda ham o'zim sotuvchilik qilib beraman. Mana shular nollilar akalar. Dumaloq bo'ladi. Ashxo'rlar yaxshimisiz, yeganiz? Meni ana shuni olib qo'ydim, qancha Hamısından unda faqat Oreo'da tanlayın. Qanaqa qilib kesan qilishni ham o'rgatib qo'ying. Demen bilmayman hiç. Bunaqa birinchi marta keldim. Sizga menga bering. Bu bola yangi. Bunaqa magazindan arzini olib ko'rmagan. Bu bola mana bilan olasizlar. Bu endi hech qanaqa sotuvchi yo'q. Sizga birov qarab mana qilib sizni turmaydi. Mana marojna deb olasizlar-da. Yurasizda, qanaqa sekin yurasizda. Turib olib ketib olish yo'q. Akalar, kelsanglar mana apparat turgan bo'ladi, mana kamera bor. Yo'q aka deydi, ketyapsiz. Ketyapsiz, mana chiqib turganingizdan keyin. Biz mana shishakni bosamiz. Skinny to sale deyapti. Bu yerda skaner qiladigan joyi bor. Topsizlar mana. Ketdi. Ikkovi ham bir xilmadi, просто. Mana shu joy turgan bo'ladi. Agar sotib olmoqchi bo'lmasangiz, minus pul olsangiz ayiraveradi. Birdan asli joyiga borib qo'yib qo'yasiz. Yo'lcha haydib turaman. Naqd pulga olsanglar ham bo'ladi. Karton qilib. İşte geldi bana. Endi yesak bo'laveradi marojna aka. Bu marojna bizga o'tdi. Bu marojna endi bu do'konniki emas. Xullas o'rtoqlar, agar Koreyaga kelsangiz yoki kelgan bo'lsangiz yoki kelmoqchi bo'lsangiz, albatta mana shunaqa magazinga kirib ko'ringlar. Narsalarni sotib olib yeb ko'ringlar. Juda ham bu yerda arzon narsalar. Shundan ham anchagina foyda bo'ladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, qiziqarli bo'lgan bo'lsa, bitta like qilib qo'ying. Bye bye.